Qishloqning bahori eng go'zal bahor. Shaharga ortiqcha intilma bola. Shaharda varraklar erkin uchmaydi. Shaharning osmoni simlarga to'la. Qishloqda kuylasang, jo'shib kuylaysan. Tunlarni, tonglarni kuylarga ula. Shaharda otilib chiqishing qiyin. Shaharning sahnasi yulduzga to'la. Qishloqning har kuni sayil, ko'pkari. Bo'la qol, otga min, ortalash bola. Shaharda qo'lingga uloq tegmaydi. Shahar ko'chalari temirga to'la. Qishloqda taniydi hamma bir-birini. Dilingni, elingni mehrga bela. Shaharda mendaylar ko'payib ketgan. Bilmaysan bu shahar kimlarga to'la.